Salom hamma bolalar, sizlar bilan bugungi videomizda O'zbekistonda vaqtida 4-o'rinda bo'lgan, ya'ni 1 yil oldin O'zbekiston 4-o'rinda bo'lgan va banka kirganiga 1 yil bo'lgan Godzo Leader akkauntini obzorini qilamiz. Qani bo'lsin, gapni ko'paytirmasdan video ketdik va aytgancha videoning davomida akkaunt nima uchun banka kirgani va hammasi haqida gapirib o'taman. Qani bo'lsin, gapni ko'paytirmasdan akkauntda ID'sini yozamiz. Aytgancha bolalar, video boshlanishidan oldin like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar bolalar. 500 taga harakat, 500 taga juda ham ozgina qoldi. Like bosib obuna bosib qo'ygan bo'lsanglar, qani biz gapni ko'paytirmasdan videoga ketdik. ID'sini birinchi navbatda kiritib olamiz. Mana o'sha akkaunt bolalar, ID'sini yozib sizlar ham tekshirib ko'rishingiz mumkin. Vaqtida O'zbekiston 4-o'rinda bo'lgan 44 ta Ultimate, 579 ta Mythic, 2045 ta Legendarka, 1438 ta Epic ekan. Kiyimlarni ko'rsak, Ultimate'lardan Firavunning xotini, Firavun, Lavina, Poseidonlar full holatda. Ultimate'lar juda ham ko'p bor. Akkaunt banka kirganiga ro'parasi 1 yil bo'ldi. Ya'ni 20-noyabr kuni banka kirganda akkaunt o'tgan yili. Mythic'larni ham ko'rishingiz mumkin. Asosan bizga old Mythic'lar qiziq. Mythic'lardan Varona full ekan bu yerda. Taxtga o'tiradigan old Mythic, yana keyin oldlardan qanaqa bor ekan. Oy, mana shu Mythic ham bo'lar, rosa qaytmagan. PUBG'da Zolotoy Gold kostyumi umuman qaytmagan. 2019-yildami chiqqan kostyum. Mythic'lar oldlari yo'q, lekin Mythic'lar ko'p haqiqatan. 578 ta Mythic bor. Bu yerda yana nimalar bor? Basketbol menimcha yo'q. Uy, mana bu set bor ekan. Bu set juda ham old. Mergan it seti, u ham kamdan kam odamlarda bor, juda ham kam. Yana pastki setlarda akkaunt S2 da ochilgan. R2 setlari bo'lishi ana bor ekan, R2 seti. U qanaqangi, umrimda ko'rmaganman bunaqa R2 ni, lekin akkauntlarda R2, voy, Pajarni bor ekan, voy, beli. Pajarni ham bor ekan. Akkaunt haqiqatan old. Kaskalarda Inferno bor. Keyin yondagi kaska ham vaqtida old bo'lgan. Bu akkaunt banka kirishdan oldin yondagi bilsa Inferno u kastinglar 2 yonda qanoti bor. Keyin mana ko'kam bor ekan. Ko'kam juda ham old, lekin o'sha kaska vaqtida rosa old bo'lgan. Bu akkaunt banka kirishdan oldin old bo'lganda, yana mana ham Jokerda ham boshqa bor ekan. Mythic'lar normalni ko'p ekan Mythic'lari. Bu akkaunt vaqtida 4-o'rinda bo'lgan. O'zbekiston bo'yicha 4-o'rinda bo'lgan. Akkaunt mana shu akkaunt bo'ldi. Voy, R2 bosh kiyim. Qandaydir xunuk bosh kiyim ekan. Lekin R2 degan nomi bor. Keyin kapitani boshi ham bor ekan, qiziq emas uncha. Keyin ana Jaguar maskasi ham bor edi. Maskalar normal ekan, lekin R2 maska yo'q ekan. Ustki setlardan voy, mana qora flash. Mythic'ki bu qora flash bilsanglar yozda qaytdi. Ya'ni kam akkauntlarda bor edi. Yozda qaytdi bu qora flash. Demak, shuni ko'rishingiz mumkin. Demak, bu akkauntga oldindan bo'lgan. Ya'ni akkaunt oldligini yana bir isboti. Qizil kapitan ham bor ekan. Qizil kapitan ham old set. Juda ham kam odamda bor. Voy, dod. Yana nima bor ekan? Missiya 100, chunki kapitan zo'r turar ekan, lekin missiya. Chunki ustiga kiydiruvdi Godzo Leader set, missiya, hadok, set Godzo Leader seti, Firavun rugzagi. Bu akkaunt banka kirishdan oldin bo'lgan demak. Chunki Firavun bahorda qaytdi, lekin bu 1 yil bo'ldi banka kirgan. Firavun qaytganiga 6 oy bo'ldi. O'shanda bilsanglar ham bo'ladi. Akkaunt rosa ham old bo'lgan vaqtida. Uy, menga o'qiydigan rugzak. Voy, mana rugzak vafshimchinni. Yonda vторжение, rugzagi vторжение ham old. Qishda Mikforjda qaytuvdi, o'tgan qishda qaytuvdi, lekin shuni ham qishda bo'lsa ham banka kirishdan oldin bu akkauntda bo'lgan. Pastki setlardan voy, mana bu bor ekan. Mana bu o'qam bor, Did. Boshqa kirib ketdim, Didga kirib ketdim. Mana shu ham vafshim zo'r, eng zo'ri, undan ham zo'r xos. Garatskoy hadok. Buni bilgan biladi, u qanday zo'rligini, oldligini. Ultimate'lardan bitta oyoq kiyim bor, Ultimate. Prologlar o'sha qismimiz. Moshlarga o'tsak, mototsiklda bitta Mythic bor, keyin kuchaytiriladigan Godzilla mototsikl, Dragon Ball'diki bor. Uy, Tesla 3 talik dropcar. Tesla'ning eng qimmati olingan ekan bu akkauntda. Vafshim zo'r dropcar. Yana uy, mana R2 mi? Voy, R2 bor ekan. Juda ham kam. Millionta odamdan bittada uchraydigan set bu R2. Unda kiyimi ham, bosh kiyimi ham, hattoki
Mashinasi ham bor, Prizak, PUBG o'zi chiqargan, Prizak va Lamborghini. Hammasi Tesla'lar, hammasida eng zo'r erkki men uchun. Tak Yubiley Merado ham bor ekan. Va buni yondagi Merado yaqinda Mythic Forge qaytdi. Bu ham oldin akkauntlar narxini ko'tarib turardi, old qilib turardi. Buni ham PUBG yana qaytardi Mythic Forge'ga. Tak, bu yerda Bugatti Shedeur bor. Vaydo, Shedeur dizaynni вообще yo'rgan. Oldingi superkarlar yaxshi, hozirgi misol uchun bitta superkarlardan ko'ra Lamborghini Shedeur. Menga eng yoqqan superkar Lambo. Vakantda Shedeur ham bor. Vaydo, effektini qaranglar. Keyin McLaren bor. Bu akkaunt McLaren kelishidan oldin, McLaren kelishidan 7 kunmi, 1 haftami, xullas oldin menga kirgan. Bular ham vaqtida eng birinchi chiqqan superkar. O'shani ham hisobga olinglar. Akkaunt qanday oldligini. Tak, Bugatti'ning 3 taligi ham bor. Oh, lekin qandaydir musurroq. Bir xil Bugattilardan ko'ra ma'lum. Maseratimi? Maseratining 3 taligi olingan. Nima kerak bu ham dropkar. Bugatti'ning 3 taligi olingan. Shedeurda o'zi 3 taligi bor. Maserati nima kerak lekin. No, o'zlari biladi akkauntni. Hatta ko'rdigincha 3 talik qolmadi-yu. Bu yerda Honor'da Bigfootga skini, pikapga Tesla bor ekan. Pikap Sanukda uchraydigan. Sanuk umrida o'ynaganmikan? Savolda mana shu. Umrida Sanuk o'ynamagan bo'lsa kerak. Bagilarda mana old bagi, juda ham old. Mana shu bagini bilgan biladi, rosa old. Va akkauntda bor ekan. Shedeur, Maserati. O'shancha 3 talik Shedeurda olish uchun 3 talik olingan shekilli Maseratini. Tak, old UAZlardan. Voy, mana UAZ. Vapshim old. Boy bitta qora kostyum ko'rsatdim, o'shani UAZim mana shu. Juda ham old. O'zbekiston uzoqman 5 ta odamda bor. Yondagi UAZ, bu ham old, bu ham kam yo'q UAZ. Bu UAZlarga normal skin chiqmagan o'zi. Avjlarga keldik. Tak, endi biz avjlarga keldik. AKMlarda 6 ta AKM full. Shuni o'zi orqaga terish uchun menimcha 6 ta AKM full vibe tarjini AKM. Kilchat kerak emas. Dizayn o'zi yetib ortadi buni. Kilchat effekt hech nima kerak emas ana AKM bizda. Tapilka ham hammasi full. Ko'rishlar Scarlet hammasi full emas ekan. Ko'p full ekan lekin. Endi keldik desam, mana Scarlet ana old bor ekan, keyin yondagi ko'kda to'g'risi tushunmadim qandaydir mifitskiy ekan. 416lardan pashti hammasi full ekan, ikkita 416 full emas, shular ham kilchatga chop chiqilgan ekan lekin bittasi 5, bittasi kilchat ekan. Tak, beringlar vapshim skin kuchaytirilgan avjlar ko'p, 142 ta avja bor edi. Asutski full, Famas oldi. Godzilla Karyak full. Full bo'lmasa ham bo'lmaydi, Timbolim Godzilla, M24 Frauna full. Uni lekin Premkesiga qaytarib obrazini qoldirmadi. Godzilla AVM o'yindagi eng zo'r AVM full. Voydod, Amir Kilchat. Endi biz keldik kompanionlar. Kompanionda mana King Kong bor, juda ham old. Buni bilsa Godzilla sezonida chiqqan va Godzilla. Bu ham juda ham old. Kam odamlarda bor ikkalasi. Bu yondagi Arvoq yana boshqalar qaytgan. Mana bitta yana kiyim bor ekan, lekin kiyim unchalik qiziq emas chunki. Mana akkaunt bolalar 8 yil banga kirdi. 9 yil qoldi akkaunt banni ochishiga 8 yil. O'z akkaunt o'zi vaqti. 8 yil o'tsa S2 da o'ynalgan bo'ladi. Menimcha Airplan olibda ko'raylikchi qani. A10 da banga kirgan bu akkaunt. S2 dan full erib solingan ekan. S2 dan download qilingan akkaunt ekan. Shunday akkaunt. Alam qiladigan o'zi emas, qiz bola banga tiqqani. Glavniy mondiqan rasm qo'ygan ekan. Didi bor lekin vapshim zo'r set qilib qo'ygan. Ketishidan banga kirishidan oldin ham. Bu yoqqa populyarnisi 37 million ekan. Godzilla manimcha ko'pchilik tanisa kerak. Esingizda bo'lsa $11,000 ga akkaunt sotgandi va akkaunt 10 yillik banga kirib ketgandi. Nima sababdan kirganini esa menimcha ko'pchilik biladi o'zi. Bilmaganlar uchun esa hozir o'zim sizlarga to'liq qilib aytib beraman. Menimcha buni hammaga aytish vaqti keldi. Akkauntda 3 kishi rang ko'targanmiz. Men, Xandir va Laziza. Oldingi videoda men sizlarga akkaunt qanday banga kirganligini ko'rsatdim. Kim sababli banga kirganligini emas. Kelinglar ko'rib chiqamiz.
Bu o'sha Laziza bilan yozishuvlarim, o'zi full tan olgan bu narsani mana to'liq ko'rsatib ham beraman va qaysi faylda, qaysi chitda o'ynaganligigacha tashlab bergan. Bu narsani to'liq ko'rsatib ham beraman bu yog'iga. Va shuningdek Laziza Leni taxallus ostida yuradigan qiz bu. Hammani qiziqtiradigan savol, nega pulini to'lattirmagansiz, nimaga ustidan yozmagansiz? Men o'sha vaqt shunaqangi stress holatga tushganmanki, bu qiz o'rniga o'zimni qo'yib ko'rganman va bu qizning xarakterini yaxshi yaqindan tanimaganman bu qizni. Ustidan yozsam, menda hamma dalillar bor edi. Va meni xayolimga birinchi kelgan narsa, agar buni ustidan yozsam, bu buncha pulni to'lamasligini bilib turib, o'zini joniga nimadir qilib qo'ymaydimi, o'ziga ziyon yetkazib qo'ymaydimi, o'ziga qasd qilib qo'ymaydimi, men aybdor bo'lib qolmaymanmi degan xayolda bo'lganmandagini yozmaganman. Hech qanaqa kimdir yozishdan yoki boshqa narsa qilishdan qo'rqmaganman, prosta yo'qda javob berishdan qo'rqqanman. Chunki qizlardan 80-90% holatda kutish mumkin, erkak kishida, yigit kishini qo'lida pul aylanadigan narsa. Men shunaqa deb o'ylaganman va ustiga hech qanaqa murojaat qilmaganman. Nima bo'lsa ham hammasi yaxshilikkadir. Avvalo Xudo aytgani bo'ladi. Masaladan hech qanaqa moddiy podeshka so'ramayman. Agar iloji bo'lsa, aktivniy podeshka bo'lib bitta obuna tugmasini bosib qo'ysangizlar juda xursand bo'lardim. Sen bilan orzularim boshqacha edi. Yurak vayron bo'ldi tamom. Sen bilan orzularim boshqacha edi. Tak, bolalar ko'rib oldinglar, akkaunt qanday banga kirgani, kim sababli va akkaunt obzorini ko'rdinglar bolalar. Tak, bolalar, sizlardan kutadigan narsam like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar bolalar. Unda biz gapni ko'paytirmasdan xayrlashaveramiz. Xayr hammaga, sog' bo'linglar. Hammaga rahmat.